Katta turba, nechchilik turba bo'lishi kerak. Shunday turba qo'ymasak bo'lmaydi. Biz farizni ertaga moshin qilmay qolamiz surgandan keyin. Qurbani va selli yo'li ekan. O'shirga qo'yaradigan bo'lsak, turba ham bitta qilib armatura manali qilib bo'ladi. O'zi eng asosiy o'chada bu ekan. Ularda narsa kutmaymiz, material ko'p bo'ladi. Ma'qul, unday bo'lsa ma'qul. Nachalnikimizdan iltimos qilamiz. Ertadan boshlatib olamiz. Boshqalardan, anovlardan qarashadi. Bahodir aka bilan birgalashamizda hammamiz shu yo'lni qilib beramiz. Men birinchi boshlab beray, siz va'dam qilib chiqing. Siz kim va'dangizni tutding? Keyin ikkinchisiga biz yana va'damizni tutamiz. Shunday qilib, sizni ham qo'llab-quvvatlaymiz, sizlar bizni qo'llab-quvvatlaysiz. Qirg'izistonning tumaniga qumga yetishmovchilik bor, tovuq go'shtiga yetishmovchilik bor. Bayada qo'shni tumanlar bor. Samarqanddan qo'shni tumanlar bor, ko'rdingiz. Yakkabog' bo'ladimiz, qumlarda ham. Bozorimiz shuni o'zini ko'taradi. To'g'risi talab bor.